Yaqında bittasi maqola qo'ydim. Dahriylar ham bor-da endi Facebook'da boshqa joyda. Maqola qo'yib, rosa tarqatishibdi. Menga ham rosa kelaverdi, kelaverdi. Bu Payg'ambar alayhissalotu vassalom hadis edi. Hadis deyapti. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bir cho'rini kim o'ldiradi deb sahobalarga aytibdilar. Kim o'ldiradi bir cho'rini? U cho'ri payg'ambar alayhissalotu vassalomni mazah qilar ekan, haqorat qilar ekan, so'kar ekan. Shunda o'sha cho'rini egasi ko'zi ko'r odam ekan, kelibdi-da men o'ldiraman deb kelib, o'sha xanjarni olib, qorniga qo'yib, ko'kragi bilan itarib o'ldiribdi. Kelib, shuni o'ldirdim desa, yaxshi qipsan, Alloh jannatiga qarasa shunga qaraydigan degan hadisni keltirib qo'yibdi. Bundan nimani ko'zlayapti? Payg'ambar alayhissalotu vasallam qotil odam. Qotilni buyurtmachisi, muxoliflarning tanqidini ko'tara olmaydigan odam. Endi bundan xohlagan narsa chiqarishibdi tagida. Bu hadis to'qima hadis. Mavzu hadis. Men hadisni oldim, sanatlarni keltirdim. Bu hadisni sanat jihatdan falonchi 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 kazzob, falonchi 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 majhul hadis mustalahlarida bu odam yo'q. Birinchidan. Ikkinchidan bu hadisni payg'ambar alayhissalotu vassalomga nisbat berish mutlaqo joiz emas. Endi bu hadisni to'g'ri jihati bor. Asl sahih rivoyati mana bu. Abu Davudda kelgan bu hadis. Payg'ambar alayhissalotu vassalom hech kimga hech qanaqangi o'limni buyurmaganlar u vaziyatda. O'sha voqea bo'lgan, boshqacharoq bo'lgan. Bir odamni ko'zi ko'r odamni cho'risi bor edi. U bilan er-xotinlik munosabatini qildida, cho'ri bilan nikoh shart emas, u tug' bola tug'di, ikkita bola tug'ib berdi bunga. Nima bo'ldi endi? Ummu valat bo'ldi. Ummu valat bo'ldi, lekin payg'ambar alayhissalomni so'kardi. Haqorat qilaverdi, bir marta tek qo'y dedi, indamadi, ikki marta, uch marta so'kaverdi. Oxiri bir kuni o'shani qoniga xanjar tiqib o'ldirib qo'ydi. O'ldirib qo'yganda payg'ambar alayhissalotu vassalom bomdod namozida, hali xabar yo'q, hech kim bilmaydi. Bomdod namozini o'qiganlardan keyin bugun kechqurun kim falon ishni qildi dedilar. Ko'zi ojiz odam o'rnidan turdi. Odamlar sahobalar aytadi, oyoqlari qaltirayapti deydi. Ranglari uchib ketgan. Chunki odam o'ldirganga jazo nima edi? Odam o'ldirish edi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom buni bilganlarini bilib, bu odam juda qattiq istirobga tushdi. Yaqinroq kel dedilar. Ko'zi ojiz edi. Qoqila suqila keldi oldinga. Nima qilding? Ey Allohning rasuli, bu cho'ri meni cho'rimadi. Ikkita bola tug'ib bergan. Ummu valat edi, lekin sizni so'kaverdi, so'kaverdi. Ey dedim, to'xtamadi. Oxiri shunaqa qilib o'ldirib qo'ydim dedilar. Shunda payg'ambar alayhissalom damuha hadar deganlar. Bo'ldi, qoni soqit deganlar. Voqiya bo'lgan, bo'lib o'tgan. Endi buni yechimi kerak. Payg'ambar alayhissalotu vasallam yechim o'ylarib cho'rini, ya'ni qulni da'vogar yo'q, egasi o'zi uni nima qilish kerak? Masalan, yechish kerak. Aytdilar, bo'ldi, uni qonini hech kim so'ramaydi, ketaver dedilar. Bu bilan ish yopildi. Masala shu edi. Bunga o'xshagan hodisalarni to'g'ri jihatdan qarasangiz, bir inson siyosat, davlat yuritar ekan, bunga o'xshagan hodisalar bo'lishi mumkin. Buni yomon qilib ko'rsatyapti. Nimadan foydalanyapti? To'qima hadislardan foydalanyapti. Islomda bo'lmag'ur narsalarni gapirish, yo'q narsalarni gapirish islomga bo'lgan hujumga eshik ochib berish bo'ladi. Buning uchun nima yana bizda qurol kerak, ilm kerak, o'qishimiz kerak. Imom peshvo bo'ladimi? Oldinda yurish kerak xalqdan. Oldinda yurish kerak.